barchangizga assalomu alaykum sizlar bilan Tillon nabiyev youtubedan pul topish mavzusidagi videolarimizni davom ettiramiz o'tgan galgi videoyimizda kanal ochishni o'rgangan edik ushbu videoda esa o'sha kanalimizni to'g'ri sozlaymiz ya'ni nastroyka qilamiz youtubedagi kanalni rivojlanishiga kerak bo'ladigan omillardan eng muhimlari kanalning dizayni va kanalning to'g'ri sozlamalari 3 o'rinda esa foydali qiziqarli sifatli kontentlar bulardan bittasi yo'q bo'lsa ham kanal rivojlanishdan to'xtab qoladi yaxshi natija bermaydi shunday ekan kanalning rivojlanishiga hissa qo'shadigan birinchi omil bu to'g'ri nastroyka shunday ekan shunday ekan degan gapni ko'p gapirib gapiryuord ushbu videoda kanalimizni to'g'ri so'zlashni ko'rib chiqamiz videoga layk -like bosishni yodingizdan chiqarmang bepul bilimlardan bebahra qolmay desangiz kanalimizga obuna bo'ling kanalimizda mana shunday foydali kontentlar doimiy ravishda chiqib boradi va telefonimiz ekraniga ketdik yana bir bor assalomu alaykum ko'rib turganingizdek telefonimizni ekraniga ham o'tib oldik va yangi ochgan youtube kanalimizni nastroyka qilishni boshlaymiz sizlarga yaxshi brauzerni tavsiya etaman google chrome brauzeridan farqli o'laroq yandex brauzerini tavsiya beraman qulay va oson Lige uchun albatta demak yandex brauzeriga kiramiz va bu yerdan YouTube ga tashrif buyuramiz sahifa to'liq ochilib bo'lgach mana bu 3 nuqtaga bosamiz hamda kompyuter versiyasini tanlaymiz sahifa to'liq ochilib bo'lgach bizga kompyuter ko'rinishida namoyon bo'ladi keyingi qiladigan ishimiz profil belgisiga bosamiz mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz semenit akcaunt turibdi o'sha yerga bosib добавить akkaunt, akkaunt qilib o'sha youtube kanalimizning akkauntini kiritishimiz lozim yangi ochgan akkauntimizni nomini yozamiz va далее buyrug'ini beramiz hamda parolni ham kiritamiz далее buyrug'ini beramiz mana parolimiz to'g'ri keldi va bizni yangi ochgan kanalimizga yo'lladi keyingi qiladigan ishimiz profil belgisini ustiga bosamiz va bu yerdan мой kanалni tanlaymiz настроить вид канал продолжить на сайте tanlaymiz buyrug'ini agar уstanoviтni bosadigan bo'lsak bu youtube youtubeg o'zini творецкий studiyasini beradi bu yerdan ko'plab imkoniyatlar cheklangan shuning uchun biz saytni o'zidan davom ettirishni tanlaymiz sahifa yangilanishini kutib turamiz dalya бrug'i beramiz bu yerdan esa pastda ko'rib turgan bo'lsangiz nastroyka belgisi turibdi mana shu buyruqni bosamiz kelinglar oson bo'lishi uchun o'zbek tiliga tarjima qilib olamiz sahifani yandeks brauzerning qulay taraflaridan yana biri tarjima qilish juda ham oson o'zbek tilini tanlaymiz demak birinchi sozlamaga tegmaymiz bu kanalimiz qachonki monetizatsiyaga ulanib pul ishlashni boshlaganda bizga qaysi valyuta bilan pul to'lanishini aytayapti. o'zi qolaveradi chunki aqsh dollari hamma taraflama qulay ikkinchi bo'lim kanal bo'limiga o'tamiz bu yerda yashash mamlakati oldinlari hamma rossiyani tanlashni maslahat berardi o'shanda ham men rossiyani tanlamaganman yevropa davlatlaridan birini tanlaganingiz ma'qul ho'p bu yerdan juda ham ko'p insonlar amerikani yani tanlaydi biz esa sizlar bilan avstraliyani tanlay qolamiz keyingi pastida kalit so'zlar demak bizni kanalimiz tillo nabiyev live deb yozgan edik shuning uchun mana shu nomga mos kanalimizning mavzusiga mos bo'lgan kalit so'zlarini kiritamiz shunda siz haqiqiy tomoshabinlarni qo'lga kiritasiz masalan siz avtobloger bo'lmoqchi bo'lsangiz mashinaga oid so'zlarni kiritasiz mashinaga qiziqadigan insonlarga sizning videolaringizni tavsiya qiladi va sizga xuddi mana shunday sizni sohangizga qiziquvchi insonlar obuna bo'lishadi tushuntira oldim deb o'ylayman va kalit so'zlarni kiritishni boshlaymiz har bitta kalit so'zdan so'ng vergul qo'yamiz tillo nabiyev vergul masalan men o'zim namangandanman shuning uchun namangan naman. naman deb yozaman shunday qilib davom ettiraverasiz endi hozir to'liq yozadigan bo'lsam videoning vaqti juda ham cho'zilib ketadi va keyingisi ki, kengaytirilgan sozlamalar bo'limi bu yerdan avtomatik so'zlangan bo'ladi shuning uchun bu yerdagi so'zlanmalarga tegmaganimiz ma'qul va bu yerdagi sozlamalar bizga hech nima qilib bermaydi boshlanishiga keyinchalik kanalimiz anchagina yuksalgandan so'ng bemalol bu yerdagi sozlamalarni ham o'zimizga moslab olsak bo'ladi boshlanishiga standart sozlamalarni ishlatganimiz ma'qul mana bu yerda подтвердить номер telefоnа deyapti mana shu yerga bosamiz bu yerga bosganimizdan so'ng men o'zim hozirgi vaqtda qozog'istonda bo'lganligim sabab avtomatik tarzda qozog'istonni chiqarib beryapti ho'p plyus belgisini qo'ymasdan to'qson to'qqiz sakkiz yuz to'qson nechi qilib telefon raqamingizni yozasiz va получить kod faqatgina ishlab turgan telefon raqamni yozishingiz kerak men hozir bu yerda tasdiqlamayman buni o'zingizga qoldiraman video juda ham cho'zilib ketmasligi uchun va sizga bu telefon raqamini tasdiqlash nima beradi telefon raqamingizni tasdiqlasangiz o'n daqiqadan ko'proq videolarni yuklasangiz ham bo'ladi agar tasdiqlamasangiz ko'p imkoniyatlardan cheklanib qolasiz bu yerdagi o'zgarishlarga tegmaymiz hozircha faqatgina keyingisi загрузить video bu bo'limga ham tegmaganingiz ma'qul asosan masalan siz hech qachon kirib yandex brauzer yoki xhrome brauzerdan video yuklamaysiz bu yerdagi nastroykalar faqatgina shu shukattakon brauzerlar xrom brauzeri asosan kompyuter versiyasida ishlovchilar uchun kerak bo'ladi mana bu yerda esa siz yoziladigan komentariyalar shunga o'xshash bo'limlarni tahrirlashingiz mumkin bu so'zlalarga ham tegmaymiz vaqtincha chunki bizga negativ komentariyalar ham kerak bo'ladi bu yerda esa shu yozilayotgan kommentariyalarni kalit so'zlari bilan kiritib qo'yishimiz mumkin masalan haqoratli so'zlarni mana shularni filtrla va kommentariyaga chiqarma deb buyruq berib bosib qo'yadigan bo'lsak ana shu so'zlarni chiqarmaydi boshlanishiga negativlar ham kerak bo'ladi negativlar sizni va bizni yuksaltiradi shartnomalar bu yerga ham tegmaymiz va saqlash knopkasini bosamiz bo'ldi kanalimiz saqlandi endi nasib bo'lsa keyingi videoyimizda kanalimizga dizayn tayyorlaymiz sizlar bilan birgalikda kanalimizni chiroyli ko'rinishga keltiramiz hozir ko'rib turibsiz avatarkamiz ham bannerimiz ham bo'm bo'sh o'ylaymanki video tushunarli bo'ldi har bir harakatlar strelka orqali qo'yib borildi diqqat bilan videoni tomosha qiling keyingi videoyimizni ham o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni yodingizdan chiqarmang agar biror narsani e'tibordan chetda qoldirgan bo'lsam kommentariyada yozishni yodingizdan chiqarmang xato kamchiliklar uchun uzr so'rayman xayr salomat bo'ling keyingi videolarda ko'rishguncha